Xotirada joy qolmadi deb inchib qoldi. Territoriya hammasi. Qaranglar, qaranglar. Nima qilishini qaranglar. Do'stlar, hozir nima dedim? Polish quramiz. Keyingi videoda mana shu uyimni qurib ko'rsataman. Hozir biz polish quramiz. Ichiga narsalarni hamkorda solib ko'rsataman. Albatta ko'rsataman. Keyingi videoda emas. Hozir, keyingi videoda ko'rsataman 12 kundan keyin. Do'stlar, mana. Do'stlar, mana bunaqasiga olishimiz kerak. Pulimiz ham yetar ekan-ku, nima qilib? Hozir pul qilishimiz kerak. Polis. Bitta katta polis qurib, keyin atrofini o'rayman. Hozir uyim qani? Mana to'g'risida quruvdim bilan. To'g'risida quruvdim mana. Qayerdan qilsam ekan? Mana shu yerdan qilaman do'stlar. Katta qilib. Unchalar yetmaydi, biz katta qilamiz degan. Mana shunday 3 blok qo'yamiz va juda ham katta quraydi. O'zim qurganimdan keyin xabar beraman. Do'stlar, mana men qurib bo'ldim. Bloklardan sabzi, somon, keyin kartof olib turdim. Ko'rsataman sizlarga. Mana ketmonimiz bor, ketmon qo'ydik. Vau, ketmon qo'ydik. Olamiz va bittagina ketmonimiz yetadi. Qanaqadan qilamiz do'stlar? Mana bunaqadan qilamiz. Backup. Backup. Mana hamkordan yashashimiz, 100 kun yashashimiz. Ikkita qismdan iborat bo'ladi. Sizlar o'zi unga qishloqdagi videolar olishimiz kerak. Keyingi videolarga ko'rishguncha xayr do'stlar.